Şənbə günü futbol buçu Uzbekistan 24-ci milli çempionatda iştirak etkən Ali Liga futbol cəmaları 18-ci tur oyunlarına kirişdilər. Navoiy şəhərdə Qızılqum və Samarqand viloyatının Dinamo cəmaları uzara kutusuna şişdi. Oyunga hər ikkələ cəmağa hər xil kəyfiyyət bilən keldi. Samarqandliklər ötkən turdə öz maydanlarda qalabaya erişkən bolsalar, Qızılqum ikinci dövrədə hələ qalaba qazana olganı yox və aynən şu günü cəmağa öz müxlisləri huzurida qalaba və 3 açko juda zaruri idi. Oyun Navoiy shahridagi yoshlar sport majmuida ta'mirlash ishlari olib borilayotganligi munosabati bilan Sug'diyona markaziy stadionida o'tkazildi va uchrashuvga ko'plab navoiylik futbol muxlislaridan tashqari qo'shni Samarqand viloyatidan ham muxlislar tashrif buyurishdi. Uchrashuv kutilganidek maydon egalarining hujumlari bilan boshlandi va o'yin 17-daqiqasida Qizilqum yarim himoyachisi Sherali Jurayev qanotdan jarima maydoniga to'p uzatgandan keyin mehmonlar himoyachilari G'ayrat Jumayevni e'tibordan chetda qoldirishdi va Jumayev kuchli va aniq zarbasi bilan jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. Qolgan vaqt ichida ikkinchi davrada tarkibni yangilagan va Bahrom Hakimov rahbarligida ikkinchi davra musobaqalariga kirishgan Dinamo futbolchilari vaziyatni o'zgartirishga urinib ko'rishdi. Ayniqsa yarim himoyada jamoa sardori Ilhom Yunusov faol harakat qildi. Lekin Dinamochilarda intizom masalasi anchayin bo'sh ekanligi ularga pand berdi. 63-chi daqiqada Akmal Bozorov qo'pol o'yini uchun maydondan chetlatilgandan keyin mehmonlar kamchilik bo'lib qolishdi. Qizilqum esa o'yin tizginini o'z qo'liga oldi va uchrashuv oxirigacha o'zi uchun zarur bo'lgan hisobni ushlab qoldi va muhim g'alabani qo'lga kiritdi. Qizilqum ochkolari sonini 24 taga yetkazib 9-chi o'rinda kelayotgan bo'lsa-da, keyingi 2 o'yinni yana kuchli jamoalar bilan o'tkazadi. Jamoa keyingi turda dastlab Toshkentda Paxtakor imtihondan o'tsa, 20-chi turda Navoiyga qarshining Nasaf jamoasi mehmon bo'lib keladi.